g'ov, bu yo'l yoxud qiyinchiliklarni manfaatga aylantirishning ko'hna san'ati. Ryan Holiday. 2-bob. Hujumni nazoratga oling. Eng yaxshi erkaklar imkoniyatlar kelishini kutib o'tiradigan emas, balki ulardan foydalana biladigan, ularni qo'lga oladigan, zabt etadigan va imkonini o'ziga xizmat qildiradigan erkaklardir. E. H. Chapin. 2008-yil bahorda Barak Obamaning prezidentlik nomzodi xavf ostida qoldi. Saylovlardagi muhim bir davrda ruhoniy Reverend Jeremiah Wright tomonidan bildirilgan odamning achchig'ini keltiradigan mulohazalar aralashgan. Oq va qora tanli saylovchilar o'rtasida Obama tashkil qilgan bog'liqlikni buzishga qaratilgan irqiy g'iybatlar uning kampaniyasini sindirish xavfini tug'dirdi. Irqiy, dini, demografik nizolar bir-biriga aralashib ketdi. Bu prezidentlikka nomzod shaxslarning faoliyati qo'rquv tufayli bo'g'ilib, ularning kerakli chora-tadbirlari amalga oshirishini kechiktirishiga va siyosiy tashkilotlarini saqlab qola olmasliklariga sabab bo'ladigan og'ir ahvol edi. Bunday vaziyatga ularning reaksiyalari yashirinish, inkor qilish, ikkilanish yoki o'zlarini chetga olishdan iborat edi xolos. Odamlar Barak Obamaning siyosati haqida qanday fikrda ekanligidan qat'i nazar, hech kim endi nima ro'y berishini bilmasligini rad qilmas edi. U siyosiy harakatidagi eng sust davrda hayratlanarli hujum uyushtirishga erishdi. Barcha maqsadlar va o'tkazilgan yig'ilishlarga qaramay, u ushbu salbiy vaziyat haqiqatan ham dars bo'ladigan voqea ekanini ta'kidlab harakatlarini davom ettirishga qaror qildi. U diqqati va kuch-quvvatini jamoat oldiga chiqib, Amerikaning irqiy bo'linishiga moyil aholisiga qarata bevosita nutq so'zlashga yo'naltirdi. Bugun yanada mukammal birlashma nomi bilan mashhur bo'lgan bu nutq tarixda qolgan va vaziyatni tubdan o'zgartirgan voqea bo'lgan. Obama o'zini olib qochish o'rniga barchaga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qildi. Shunday qilib, u nafaqat ro'y berishi mumkin bo'lgan falokatli nizoning ta'sirini bartaraf etdi, balki saylovlarda yuqori natijaga erishib g'olib bo'lish uchun ham imkoniyat yaratdi. O'sha salbiy vaziyatda ham kuch-quvvatini qamrab olib, uning siyosiy partiyasi ko'z ochib yumgunicha uni Oq uy tomon yo'naltirgan kuchga ega bo'ldi. Agar siz hayotingizda paydo bo'ladigan imkoniyatlardan foydalanish uchun bu mutlaqo yetarli deb o'ylasangiz, buyuklikka yetishmasdan qulaysiz. Har qanday sezgir odam buni bajara oladi. Atrofingizdagi odamlar falokatni ko'rib turganda, siz qilishingiz kerak bo'lgan ish qat'iyat bilan davom etishdir. Chamasi, qiyin damlarda odamlar eng kam umidvor bo'lganda, biz ulkan g'alabalarga erishish uchun tez va kutilmagan harakat qila olamiz. Boshqalar umidsizlikka tushgan paytda biz imkoniyatni boshqacha ko'z bilan ko'ramiz va shunga yarasha tegishli ravishda harakat qilamiz. Siyosatni e'tiborsiz qoldiring va Obamaning maslahatchisi Rahim Emanuel bir vaqtlar unga bergan ajoyib tavsiyasiga diqqatingizni qarating. Siz hech qachon jiddiy krizisdan foydalanmay qolishni xohlamaysiz. Biz anchadan beri kechiktirgan uzoq muddatli ishlarni hozir kechiktirib bo'lmaydi va ular darhol hal qilinishi kerak. Krizis bizga oldin qilolmagan ishlarimizni qilib olishimizga imkon beradi. Agar tarixga nazar solsangiz, ba'zi buyuk liderlarning salbiy voqea hodisalardan muhim islohotlarni amalga oshirish uchun foydalanib qolganliklarini ko'rasiz. Biz buni o'z hayotimizda qo'llab ko'rishimiz mumkin. Doim nimadir qilish uchun reja tuzasiz. Qayd yozing, sayohat qiling, biror ustozdan maslahatlar oling, harakatingizni boshlang. Yaxshi, hozir nimadir ro'y beradi deylik. Muvaffaqiyatsizlik yoki falokat kabi biror putur yetkazadigan voqea. Bundan foydalaning. Balki siz to'shakka mixlanib qolib, tuzalish jarayonidadirsiz. Yaxshi, hozir sizda yozish uchun vaqt bor. Balki sizning hissiyotlaringiz juda kuchli va og'riqlidir.
ularni resurs yoki materialga aylantiring. İşingiz yo'qot, ya'ni ishingizni yo'qotdingizmi yoki kim bilandir munosabatingizdan, ya'ni munosabatingiz buzildimi? Bu juda yomon, lekin hozir siz erkin sayohat qila olasiz. Biror muammoingiz bormi? Siz hozir unga qanday yondashish kerakligini bilasiz. Ongingizda uzoq vaqt ishlatilmay qolib ketgan rejangizni taxt holga keltirish uchun bu imkoniyatdan foydalaning. Har bir kimyoviy reaksiya katalizatorni talab qiladi. Bu sizniki bo'lishiga izin bering. Oddiy odamlar salbiy holatlardan saqlanishadi. Xuddiki ular muvaffaqiyatsizlikka muhtojdek. Ular muammodan saqlanish uchun bor imkoniyatlarini ishga soladilar. Buyuk insonlar esa buning teskarisini qilishadi. Ular bunday vaziyatlarda eng zo'rlaridir. Ular shaxsiy tragediya va baxtsizliklarini haqiqatan ham har narsasini ustunliklariga aylantira oladilar. Biroq bu krizis sizning qarshingizdami? Siz o'zingizga achinib, o'zingizni charchagan yoki xafsalasi pir bo'lgan odamdek his qilib, bu imkonni ko'kka sovuryapsiz. Siz buni unutib qo'ygansiz. Hayot qo'rqmas insonlarni tezlashadi va martlarni tanlaydi. Biz esa bu yerda o'tirib olib, bizga imkoniyatlar berilmayotganidan nolaymiz. Lekin imkoniyatlar berilyapti. Biz qisqa mavjudlik davrimizning ma'lum bir lahzalarida ulkan sinovlarga yuzlanamiz. Ko'pincha bu sinovlar achchiqni keltiradigan, baxtsiz va adolatsiz sinovlar bo'ladi. Xuddi ular bizga eng kam zarur bo'lganda aynan oyog'imiz ostidan chiqib kelaveradigandek tuyuladi. Savol esa quyidagicha. Biz buni faqatgina salbiy holat sifatida qabul qilaveramizmi? U ifodalanayotgan narsaning yaxshi tomonlarini ko'rolmaslik va omadsizlikni aylanib o'ta olamizmi va hujum uyushtira olamizmi? Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, bizga bu muammo anchadan beri kutayotganimiz yechim uchun imkoniyat taqdim qilishini tushuna olamizmi? Agar siz buni tushunsangiz, bu sizga bog'liq. Napoleon urushni sodda so'zlar bilan shunday ta'riflaydi. İki armiya xuddi ikki tanadirki, ular urushadi va bir-birini qo'rqitish uchun harakat qiladi. Buning ta'sirida shunday bir oniy vahima bo'ladiki, bu onda ustun rahbar vaziyatni o'zining foydasiga hal qilib oladi. Rommel, masalan, o'zining 6-chi hissiyoti, Frontier Führing, urushning hal qiluvchi paytidagi hissiyotlari bilan mashhur edi. Uning hatto hissiyotga kuchli berilganda ham hujumga o'tishda eng samarali bo'lgan aniq misollarni his qilishdek kuchli qobiliyati bor edi. Bu unga mag'lubiyat changalidan g'alabasini bir necha martaba aql bovar qilmas ravishda elib ketishiga imkon berdi. Boshqalar falokatni yoki narsa borsa, ya'ni nari borsa, shunchaki oddiy, ya'ni odatiy shovqin va jang to'zonini ko'rsa, Rommel imkoniyatlarni his qilardi. Dushmanning qayeri ojiz ekanligini his qilish menga berilgan qobiliyatdir der edi u. Va shu hissiyotlari asosida u jangning nazoratini qo'lga olib va hech qachon voz kechmasdan bor kuch-quvvati bilan hujum qilishga odatlangan edi. Buyuk rahbarlar qaror qilish nutqlarini qidiradilar. Ular bosim qilaveradilar, qilaveradilar, qilaveradilar va keyin qachonki vaziyat umidsizdek tuyulsa yoki umidsiz bo'lib boshi berk ko'chaga kirib qolsa, yana bir bosim qilib qo'yadilar. Ko'plab janglarda xuddi hayotdagidek qarama-qarshi ikki kuch tez-tez bir-biridan charchashgacha yetib boradi. Bu inson tongni uzoq kunlik jang va kuch to'plashdan so'ng orttirgan va chekinish o'rniga men hujum qilishni va shu yerning o'zida hoziroq ularni qamchilashni xohlayman deb aytgan va uyga g'alaba bilan qaytadigan insondir. Bu Obama bo'yin toblamasdan uzoq vaqt tengma-teng natijalar qayd etilgan saylovda charchoqqa taslim bo'lmasdan, ammo so'nggi lahzada yanada kuchayib, qiyinchilikni oshirib yuborib, shuning natijasida zafar qozongan ish edi. U ko'ngilsiz hodisani o'zi uchun ibratli darsga va tarixdagi irqchilik haqidagi eng teran nutqlardan biriga aylantirdi. Bunda to'siq faqatgina ostin-ustun qilib yuborilmadi, balki katapulta sifatida ham foydalanildi.